Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugungi обзор imizda eng oxirgi yetib kelgan chinni набор imizni обзор qilib boshlaymiz. Bularni обзор qilib o'tganmiz va qo'shib beradigan narsamizni ham ko'rsatganmiz. Xudo xohlasa, bir hafta amal qiladi. O'sha video YouTube'ga qo'yganmiz, kirib ko'rishlar mumkin kanalimizga. Bir haftadan keyin faqat chinnilarni o'zi eslaringdan chiqmasin. Xo'p, обзор ni boshlaymiz. Обзор ni boshlashdan oldin eslatib o'tamiz: videomizga like, videomizga комментария, kanalimizga подписка, telefon raqamlarimiz 97 628 88 08, bemalol aloqaga chiqib ma'lumot olishlaring mumkin. Do'konimiz manzili: Qo'qon, Farobiy bozori, 20-do'kon. Xo'p, ko'rishlaring mumkin. Juda ham ajoyib, juda ham chiroyli chinni набор. Eng so'nggisi va eng oxirgisi deb bo'lmaydi, eng so'nggi model hozircha. Xo'p, chinni набор imiz ichida bo'ladigan narsalari: choynak ikkita, kosa 12 ta, piyola 12 ta, oltilik tarelkasi 12 dona, yettilik tarelkasi 12 dona, салатница si 6 dona, овальница si 4 dona, osh tarelkasi, mana ko'rishlaring mumkin. Osh tarelkasi 2 dona bo'ladi, 62 talik chinni набор imiz. Bu alohidali model emas. Bu набор imiz faqat набор holatida keladi, alohidali yo'q. Shuni ham eslatib o'tamiz degan umiddamiz. To'yxonalarga judayam zo'r tushadi. To'yxonalarga telefonga aloqaga chiqsalaring, xudo xohlasa, hamkorlikda ishlaymiz. Telefon raqamlarimiz yana bir bor eslatib o'tamiz: 97 628 88 08. Bemalol aloqaga chiqib ma'lumot olishlari mumkin. Ko'pga albatta kami bor, narxini videoni oxirida aytib o'tamiz. Yana bir narsani aytib o'tishimiz kerak: ko'pchilik videolarimizni ko'rib, layk bosishmayapti, комментарий yozishmayapti. Layk bossalaring, комментарий yozsalaring, bizni videolarimiz ko'proq inson ko'rishiga hissa qo'shgan bo'lasizlar. Bema'ni narsa tarqatayotganimiz yo'q yoki fahsh, xalqimizga manfaatli bo'ladi degan umiddamiz. Shu sababli layk bosish tekin, judayam oson ish. Albatta, kanalimizga подписка bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmani bosib qo'ysalaring, biz qo'yib borayotgan barcha videolar telefonlaringga kelib turadi. Bu 62 talik chini набор imizni narxini 1 220 000 so'm qilib beramiz. Do'konimizga kelib, bemalol ko'rib, ushlab, sifatiga ishonch hosil qilib xarid qilishlari mumkin. Firmasi Yasin firma. Do'konimizga kelib, ushlab ko'rib, sifatiga ishonch hosil qilib, bemalol xarid qilishlari mumkin. Bizni qo'llab quvvatlaysizlar degan umiddamiz. Rahmat, sog' salomat bo'linglar. Sifati judayam a'lo.